data o'quv markazimda veb dasturlash kursida o'qiyman. Sohan tilim sababi o'zi yosh vaqtdan orzuim shu soha bo'yicha dasturchi bo'lish. Qarshilik ko'p bo'lgan, uydagilar tushunmagan, nima soha qo'l bilan o'sha bo'lamin yo diplom o'tami, natami deb qarshilik aytganlar, yo'q, ertang yo'q bu narsani. O'zi Moskvaga o'qishga topshirdim, IT biznes bo'yicha shu fakultetdan topshirdim. Boshimda aytdi, sen Rossiyada olib ketib bilmaysan dedi. O'zicha dedi, bu yerda boshlang'ichni olib turib, keyin ketsang ham bo'ladi dedi. Lekin asosiysi bu yerga kelib bildim, bu sohada diplom so'ralmaydi. Shu sohadan aytgan ishlaring suhbat bo'lsa olinadi ekan. Uydagilar hali esa tushunmaydi to'g'risi. Endi rassom bu kasbni qo'l bilan ushlab bo'lmaydi, ko'ri ko'z bilan ko'rib bo'ladi. O'tirib любой yerda, daryo bo'yinda bo'lsin, xalq qishloqda, xalq shaharda bir oddiy xona, internet, kompyuter bo'lsa bo'ldi. Shuning kasbdan. Data o'quv markazidan boshqa yerda asl Xorazmda bundan yana boshqa o'quv markazi bor deb o'ylanma. Biz ham shunday hozir veb dasturlashyapmiz. Bizada kichkina boladan shu 15 yoshli boladan tutib 40 yoshli odamgacha bor. 40 yosh ham bor. Bu degani ilm olishni kecha yo ertasi bo'lmaydi, ertagisi bo'lmaydi. Kamchilik tomonlarim tilni ko'proq o'rganishim kerak. Rus tili bo'lsa, ingliz tili bo'lsa, ikki tilni ko'proq o'rganishim kerak. Kamchilik tomonlarim shu tillarni uncha bilmasligim. Endi bitta bilaman. Dan duvammas. Shularni o'rganish kerak. Shunda bir ko'p narsaga fikrlash o'zgaradi, dunyo o'zgaradi, dunyo yotgandan keyin o'zi qanday yashasangiz avvalgidan bo'lmaydi. Avvalgidan yashab bilmaysiz. Oddiy odamlar. YouTube tarafim boshqalara o'zimni sinfdoshlarim, danglarma qaraganda IT'ni erta o'rganib boshlaganim deb o'ylayman. Hobbi uyda bo'sh vaqtlari shu hayotdagi dunyoga donilgan odamlarni hayot ijodini o'qib, shulardan motivatsiya olish. Boy oilada doğulganmi, ko'plari kambag'al oilada chiqib, xarobadan chiqqan millionerlar desa bo'ladi ularni. Shundan bo'lgan shulardan motivatsiya olib turib, shunda mana o'zimga katta maqsad qo'yibman, shunday bo'lishdan, shulardan bo'lish. Motivatsiya любой bir odam masal bo'ladi, ko'chada yurgan, olqash bo'lsin, boy bo'lsin, ul ishda ishlasin, pas ishda ishlasin, любой bir odamga motivatsiya asos bo'ladi, unga qarab turib. Yomon bo'lsa, yomondan yomon atgan ishlarni tarsakisini aytib turib ham motivatsiya asos bo'ladi. Boy odamlarni nasindan ishindan ham motivatsiya asos bo'ladi. Nima uchun desa, o'zingizni hech qachon chetlamaslik kerakda. Shunday odamlardan boy bo'lsin, kambag'al bo'lsin, shularni o'rtasida yurib, o'zingiz fikrlashingiz ko'payadi desam bo'ladi. Hayotdagi eng katta maqsadim Amazon yo AliExpress sababli shunday bir kompaniya ochib turib, imina o'zim shunday yuritish.